Bilasizmi, hozir mana necha yildan beri kuni kecha ham hatto man o'g'lim bilan bir programmamda qo'ysak televizorda yana o'sha bir dunyo qaynonalar o'tirishibdi. Qaynona qanaqa bo'lgan, kelin qanaqa bo'lgan, shu haqda bir suhbat bo'lyapti. Mana shu so'nggi yillarda odamni asabiga tegib ketdi. Haligi hatto bayramlarda ham kelin salomdan boshlanadi. Bilasizmi, qanchalik ko'z tikib tursa unga, u inson shunchalik o'zini manimcha qanday tutishini bilmay qoladi. Bu yerda juda oddiy insoniy munosabatlarga ko'proq e'tibor berish kerak. Qaynona kelin deb uni maxsus bir maktabga, maxsus bir o'quv programmasiga aylantirib olish man nazarimda juda noto'g'ri bo'lsa kerak. Bu haddan tashqari ortiqcha bir matoh bo'lgan. Agar bu qaynonalar nimasi tashkil qilinsa, tasavvur qiling, 10 ta ayol yig'adimi, 5 ta ayol yig'adimi, 5 ta boring, juda zo'r qaynona bo'lgandir. Lekin birovni uyida o'tgan narsani birov bilmaydi, birovdan o'tganini birov hech qachon bilmaydi. Bu faqatgina yana bir ortiqcha profilaktikaga o'xshaydida. Profilaktikani oylik qilmasdan oldin psixologlar ishlash kerak ko'proq. O'sha qizimiz o'sayotgan ota-ona qizi bilan bu haqda gaplashish kerak, yo'l ko'rsatish kerak, tarbiya berish kerak. U ham bo'lsa bir odatiy, bir maishiy yumushlar haqidagina bera oladi. Chunki xarakter degan odamni she'l atvori bor, qarashi bor. Mana va sabr. Mana shu sabr eng muhimi, mana o'sha sabr. Yetishmovchilik juda ko'p. Hozir kattalar chidolmayapti. Boshidan ko'p narsa, qiyinchiliklar o'tkazib ketganlar hozir qiynalyapti. Endi tasavvur qiling, yosh bir oila qurildida ularda juda qattiq bir moddiy yetishmovchilik bo'lyapti. Bir sharoitdan olib bir ko'chatib boshqa joyga ekildi. Uni o'sha yerda unib o'sib ketishi boshqacha, kamroqdir u yerda mablag', u yerda qaror boshqacharoqdir. Mana shu narsalarga sabr, ozginagina sabr deyilish kerak.